Ketdik. Ya, va, ya. Miau, men shularchani deb umrimning eng gullagan paytini shoxda o'tirib o'tkazaman shekilli. Miau. Qiy, qani endi yirtqich bir hayvonga aylanib qolsang-da, hamma sendan qo'rqsa. Yordam berishim mumkin. Qani aytchi, qaysi hayvonga aylanishni xohlaysan? Qanaqasiga bo'lsa ham, faqat haligindaqa. Bu qanaqadir o'rgatgan edilar, xurxura, xurxurmidi? Esladim. Qar. Ana mushukvoy, o'zgartiraldim. Bo'ldi. Endi qiyofani o'zgartirish kooperativini ochaman. Miau. Yaxshi qiz, ayta olmaysizmi? Men qayerdaman, a? 7 darajali janubiy kenglikda, 30 darajali sharqiy uzunlikdasiz. Qiziq bo'ldi-yu, qanaqa hayvonman o'zi? Oho, qanaqa hayvonligingni bilmaysanmi? Nega endi? Ilgari mushukcha edim. Voronejda Vizikov ko'chasida turardim. Bo'lishi mumkin, lekin sen hozir oddiy ezma begemotsan. Uy, begemot bo'lishi orzu qilardim. Ma, kiyib ol. Bo'lmasa boshingdan oftob o'tadi. Yaxshi, stop. Yaxshi.